Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Xo'p, akalar, yangi partiya navbatdagi qo'zilarimiz yetib kelgan. Qirg'izistonda Bishkekidan haqiqiy bo'ladigan variantlari 5,5 million qo'yilayotgan qo'ylar hammasi 500 ming so'mdan narxlar arzonladi. Xudo xohlasa, videoga bittadan laykni bosib, kommentariy bittadan oluvchan jo'natib qo'yasizlar. Xudo xohlasa, videoni boshlaymiz, qo'ylar ko'rsatadi. Mana akalar, Qo'chqorni haqiqiy 10 oylik atrofida polvon polvonlari Qirg'iziston Bishkekdan yetib keldi, akalar. Bu yerda soni 14 bosh, 10 oylik, akalar, плюс минус da. Xo'p, haqiqiy bo'ladigan varianti olib, inshaalloh chiroyli baraka topadigan qo'chqor tiniqlari kelgan mana. Ko'k ishqibozlarga ko'klaridan ham bor. Mana bular, yuzlari qarang bularni, gaz uzunliklari, xudo xohlasa olib, inshaalloh chiroyli baraka topadigan go'zallari yetib kelgan. Soni 14 bosh, 10 oylik, плюс минус da, xudo xohlasa olib, bo'ylarini, akalar, 75 dan 80 gacha beraman. Xudo xohlasa 80 плюс lari ham bor ichida. 75 dan 80 gacha ketaveradi. Narxi ham, akalar, 5,5 million, bunaqa 6 million, 758 narxlar yo'q. 5 million so'mdan bir joyga ketdi. Xudo xohlasa aloqa chiqasizlar, tanlab olishga 100 ming so'm плюс i bor. Uzog'i. Endi bitta olmasangiz, bitta olganga 200 ming so'm. 3 ta 4 ta olganga 100 ming so'm плюс i bo'ladi, bo'ladi. Bitta ikkitaga 200 ming so'm. Минус lari ham bor albatta, akalar. Ikkita kichinasini chiqarib berib deganga 4 million 800 ming so'mdan ketaveradi. Доставка si o'ylab o'tirmaysiz. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha mutlaqo бесплатный O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. Toshkentdan u yog'iga ozgina kelishadigan joyi bor. U ham otxonani tegolmaydi. Aloqa chiqasiz, xudo xohlasa ish bitadi, bir so'z bilan aytganda. Xudo xohlasa Bishkekni Qo'chqorini tiniqlaridan keldi. Oling, xudo xohlasa chiroyli baraka toping. Bularda, akalar, oldi, xudo xohlasa 200 kiloga qarab ketadi mana mashg'ullar bor-ku mana. Mashg'ullar 200 kiloga qarab bemalol ketadigan variantlar. Bundayroqlari ham, akalar, yildan keyin ana shu qurbonlikkacha, to'y sezongacha faqat sizda xohlasa 150 kilo, 160 kiloni uradigan haqiqiy tiniq polvon variantlar. Aloqa chiqasiz, akalar, xudo xohlasa ish bitadi, bitmaydigan ishni o'zi yo'q. 5 million so'mdan, akalar, bir joyga tanlab olish 100 ming, 200 ming so'm holatiga qarab разница si bor. Xudo xohlasa aloqa chiqasiz. Qo'yda haqiqiy zo'rlari keldi. Olaman degan niyatingiz bo'lsa, xudo xohlasa ish bitadi. Bittadan laykni bosib, подписка tugmachasini bosish mutlaqo esdan chiqmasin, akalar.